Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Biz sizlar uchun yangilik qilishda va sizlar uchun narxni tushirishda davom etamiz. Biz chinnilarimizni boshidan obzor qilib, narxini tushirilgan holatda video qilib, sizlarga taqdim etmoqchimiz. Sizlardan talab qilinadigan narsa kanalimizga podpiska, shu videomiz 100 ta layk yig'ish kerak va kommentariyada chinnilarimizni video qilib chiqarishni xohlaganlar bir raqamini qoldiringlar. Xudo xohlasa sizlar uchun yangilik qilishda va yangi chinnilarimizni tushirilgan holatda obzor qilib berishga harakat qilamiz. Buning uchun shartlarimizni e'lon qildik. 100 ta layk va kanalimizga podpiska va obzor qilishimizni xohlagan insonlar kommentariyada bir raqamini qoldirasizlar. Mana do'konimizdagi assortiment chinnilarni ko'rishlar mumkin. Xudo xohlasa gullari o'chmaydi, Xitoy mahsuloti. Sizlar uchun yetkazib berishga harakat qilamiz.